Inson qadrini so'zlay bilsang, so'z yaxshi. Kamchiligin ko'ray bilsang, ko'z yaxshi. Gar adashib toyib ketsang yo'lingdan, to'g'ri yo'lga boshlaguvchi do'st yaxshi. Chin do'st bo'lsa, xiyonatga o'rin yo'q. Yashirincha kishi bilmas siring yo'q. Uzoq yo'lga chiqsang yoningda do'sting bo'lsa, har narsadan ko'ngil to'q. Do'stim debon, har xil so'zni so'zlama. Do'st oldida bo'lma ikki yuzlama. Do'st hayotni bezab turuvchi naqshi, boshing omon saqlaguvchi do'st yaxshi. Dunyo. Tasavvur qilib ko'raylik, nima o'zgaradi? Hech narsa o'zgarmaydi. Bu dunyoga kimlar keldi, kimlar ketmadi. Qancha ishlar chala qoldi. Umr yetmadi. O'ylamay